Mashani mana bundoq taxlayapti-da, bundoq chakyapti-da. Yevropani boshidan oxirigacha bugun bizani 74-kunimiz, o'rtoqlar. Bugun bizada ikkita g'aroyib bir voqea bo'ldi. Cho'miluvdik biz mana bu daryoda. Da, mana bu daryoda cho'milgandik. Oldimizga, adashmasam, manimcha, italyan. Millatini bilmadim, lekin bitta gey sifatli inson keldi. Abdulazizga qarab turibdi-da. Yo'q, menga qaramadi, o'rtoqlar. Biz cho'milayotganda, endi o'zinglar bilasizlar, o'g'il bola qanaqa cho'miladi. O'sha cho'milayotgan joyimizda oldimizga kelyapti-da, bundoq lablarini tishlab, короче, qo'lni suvga botirib, g'alati qiluvlar qildi-da. Biz kutdik o'sha insonni oldimizga keladigan bo'lsa, o'zimizni bir salomimiz bor edi O'zbekistondan, keyin indamadi, kelmadi. Keyin ketdi yo'lida. Daryoda cho'milib kelayotganimizda Undan keyingi voqealar ketsa qiziqarli. Короче, bu yerda bilasizlar, Italiyada qoravoylar, shunaqa millatlar вообще ko'p, hamma yerda nasha, pasha, shunaqa narsalar haddan ziyod mana bundan. Bizga nima deyapti? Nashani mana bundoq taxlayapti-da, bundoq chakyapti-da, mana deyapti-da. Endi oldiga bordik, so'rashdik, qayerdansan dedi. Endi davlatni aytib o'tirmaymiz. O'sha qora tanli insonlar. Chak deyapti, o'tir deyapti, oldimizga har xil ukol bir narsalarni ko'rsatyapti-da. Ketdi, bir joyga boramiz dedi. "Ey, shart emas" dedi, "chakmaymiz" dedi. Shunaqa, hozir mana shu yerda bo'ldi. Ular ham daryo naryoq tarafida o'tiribdi. Oldida video olib o'tirmadik, chunki bir qurol bo'lsa taq taq qilib qolmasin deydi. Sekin ketaverdik. Sekin yo'limizdan davom etamiz. Soat 6 yoki 7 gacha Italiyani Trento shahriga borishimiz kerak bo'ladi.